Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Nurafshon shahrida o'tkazilgan uchrashuvda ham paxta yig'im terimi bilan bog'liq jarayonlarga munosabat bildirgan va o'tmishni, tarixni eslab o'tgan. Paxta mavsumida terimchilarga berish uchun pul berilmasdi bir vaqtlar. Men Jizzaxda hokim bo'lgan vaqtim Baxmal va Zomin tumanlariga borib, asal olib kelib, paxta pulining o'rniga terimchilarga tarqatganman. Bu qiyinchiliklar mening esimdan chiqishi mumkinmi? Aslo yo'q. Menga bankdagi pul kerak emas, aksincha. Xalqning cho'ntagiga kirsin. Paxtani kim yetishtiradi? Kim hosilni yig'ib oladi? Manfaat bo'lsa shu odamlarimiz hammasini chiroyli qilib bajaradi, dedi. Prezident Shavkat Mirziyoyev. Paxta yig'im terim mavsumida madaniyat xodimlari ham ishtirok etishadi, aholi vakillarining kayfiyatini ko'tarish uchun, lekin ana shu ba'zi san'atkorlarimizning o'zlarida kayfiyat qanday? San'atkorlar istiqomat qiladigan madaniyat uyi manzilga borgan muxbirimiz holat bilan tanishdi. Ana shu joyda san'at vakillari istiqomat qilyapti va yangi manzil ularga qachondir qurib beriladimi o'zi degan savolga javob olgan. Tasvirlarda O'zbek Milliy Akademik Drama Teatrining orqa tomonini ko'rib turibsiz. Biz turgan joy esa madaniyat xodimlari yashaydigan bino. 9 qavatdan iborat bino 20-asrning 80-yillarida qurilgan. Undan yotoqxona sifatida foydalaniladi. U yerda istiqomat qiladiganlarning aksariyati esa madaniyat xodimlari. Yashashimiz madaniyatli emas, deb aytdi. Hojatxonalarimiz ahvoli bir qoniqarsiz. Oshxonamizga kirsangiz hozir rakvenalar qulab tushib turibdi. Tepalar o'yilib tushgan. Ana bu pollari hammasi xullas qilan bitta yashash sharoiti yo'q. Obshchetiyada sharoit qanday bo'lishi mumkin? Hamma narsa obshchiy, tualet, vanna, to'g'ri endi xonamiz, xonalarimiz alohida bo'lgani bilan aqlli odamning qilgan ishi eshik ko'chaga ochiladi. Masalan, mana ovqat ko'tarib kelasiz, choy ko'tarib kelasiz ochxonadan. Bilmagan holda eshitib olsa, u aybdor bilan, bu aybdor bilan, lekin qurgan aybdor bilan noma'lum mana. Oshxona ham umumiymi? Oshxona umumiy. Har bir qavatda 12 xona bor. Bu esa jam bo'lib 96 ta xo'jalik shu yerda yashaydi degani. Xonadonlarning qaysidirda insonlar yakka yashasa, boshqasida oilaning 2-3tadan farzandi bor. 3tami, 1tami, 2tami bolasi bo'lsa ham shu bitta xonada yashashadi. Bitta xonaga sig'magani uchun shunaqa koridorlarga qo'yishadi, iloji yo'q. Bitta etaj bo'ladigan bo'lsa 12 ta xo'jalik bo'ladi. 12 ta oila. Bitta-bitta xona bo'ladi. Bitta xonaning kattaligi qanaqa? Voy, 14 ga 13 meni xonam, 14 ga 13. Ijarachilar yotoqxonada turganliklari uchun oyiga har bir kvadrat metrga 45 ming so'mdan to'lov qiladilar. Xonalarning eng kattasi esa 18 kvadrat metrgacha yetadi. Istiqomat qiluvchilardan birining so'zlariga ko'ra, 2016 yilda yotoqxonada ta'mirlash boshlangan, biroq direktor almashganidan so'ng ishlar yuzaki qilingan. Mana masalan, birinchi xona eng katta xona hisoblanadi. 790 mi, 80 mi, aniq bilmayman. O'zimgina bilaman. Ikkinchi bundan keyin ikkinchi turadi. 642 ming to'layman oyiga. Unisi 500 qancha ham to'laydi. Bilasizmi, 2016 yil betga Bahodir Majidovich remont tashagandilar. U vazirlikdan ketganlardan keyin betga direktor kelgan odam remont qildirdi. Remontimiz ko'z bo'yamachilik. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Lavozimga yangi kadr kelganda nega sobiq mas'ul boshlagan ishlar oxirigacha tugatilmaydi? Bitirilsa ham qo'l uchida qilinadi. Yotoqxonadagi vaziyat birgina misol. Ushbu holat yuzasidan mas'ul rahbarlar bilan bog'landik. Bizani direktsiyamiz duk hisoblanadi. Bizani direktsiyamiz hozir ashyot hisoblanadi. Hech qanaqa byudjet tashkilotdan mablag' hisoblab ajratilmaydi. Shuning hisobiga o'zimiz tushgan mablag'lardan ketma-ketlikda bajarilmoqda hozirgi kunda. Unda yana bir savol, bino to'liq ta'mirdan qachon chiqadi? Endi to'liq ta'mirda qachon chiqishini bayon qilolmaymiz, chunki bizaniki hozir ashyoda hisoblangan sababli ketma-ketlikda bajaramiz hammasini. Shunda hozir sizlarga har oy ijarachilar tomonidan keladigan pul aniq, to'g'rimi? Mablag' aniq. Shunda ham sizda reja yo'qmi? Aynan ketma-ketlikda bo'lsa qancha vaqt ichida yotoqxona to'liq ta'mirdan chiqadi degan? To'liq ta'mirdan 2023 yil o'rtalariga kelib to'liq ta'mirdan chiqadi. Prezidentning 2022 yil 2-fevral kuni imzolagan qarori bilan bir qator madaniyat xodimlariga imtiyozli kreditlar asosida uylar topshirilishi kerak edi. Uzun quloq gaplarga ko'ra, yotoqxonadagi ayrim fuqarolar ham o'sha uylarga ega bo'larmish. Markaziy studiya shu uylar qurilayotgan manzilda bo'ldi. Dastur ishlab chiqilyapti. Ya'ni dastur nimalardan iborat? Dastur qay tartibda beriladi? Qanaqa imtiyozlar asosida
ve ushbu turar joylar qay tartibda ve kimlerge berilishi ro'yxat asosida ma'lum qilamiz. Ushbu turar joylarni topshirish 2023 yilni boshiga rejalashtirilgan. Bu dastur bo'yicha hozir ish olib borilmoqda. Sanalari ve topshirish muddatlari aniqlangandan so'ng ommaviy axborot vositalarida ve veb saytlarimizda buni ma'lum qilib boramiz. Berilgan va'dalar amalga oshsa, kelayotgan yil boshida bir qator madaniyat xodimlariga imtiyozli kreditlar asosida uylar berilishini, 2023 yil o'rtasida esa yotoqxonaning to'liq ta'mirlanishini Markaziy studiya orqali xabar qilamiz. Asror Ergashev, Hojiakbar Bahodirov, Akrom Turg'unov, Markaziy studiya.